tüzdüşü ki tigişlik pasif işler bu toyun tiyeme hakkıda tohtulimiz. Allah Ta'ala Müslümanlar köyünüp Ramazan ayını... roz tutulgan Kur'an-ı Kerim bilen bu oğan münasebetini yakşılaydıgan Kur'an-ı Kerim okuyduğun Allah'ın Kur'an-ı Kerim'den ibaret talimatlarını şunu fırsatlık bir aykıp begyen. shundaa bui yaxshilarni ko'p qiladigan va kishilarga aziyat berishuchun o'zini kontrol qilib parishta sufat haloti kirishga belgilab began yo yani fursat yoritib began bir oydir bu oy o'zaro tuqqanchilik munosabatlarni qaytadan bog'laydigan buzilib ketgan bo'lsa musulmonlar o'zaro bir bürü bir bilan inoq itifoq o'tadigan Biri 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 bir biri qarta kamqo'soq muomala qiladigan bir biri qarta apuvchan bo'ladigan jidal majrodan talash tartishdan saqlanadigan va yoki musulmonning axloqini buztidigan nochor ishlardan qutulishdii puri siqilib yorban bir oy ramzon oyida inson özünün ruhunu və əxlaqını illətlərdən, nuksallardan və pasf halətlərdən qutuldurduğun, belə yüksəldirdığın, təraqqi quldurduğun bir ay. Man, insan, bir ay. Bu ayda insan özünün ruhunu və əxlaqını illətlərdən təmizləb çıxdıqan, pakladığı bir ay. Bu ayda insan əxlaqını İslam təşebbüs qıygən əxlaqını sun sunəlik meydana qılmazsən, ya yasalmılıq meydana qılmazsən. amiliy axloqqa aylandirdigan bir oy ay. shuna yuor bu maqsadlarni ishga oshirish uchun musulmonni buoyda chidamloq bo'lishi ibodatga kegancha bardoshlik bi'lishi talab qilindi bu sababdan payg'ambarimiz qaysi bir odam ramazonni parz ichganligiga uni ulug' ekanligiga unin savobini katta ekanligiga ishonib ro'za tutgan bo'lsa ilgir gunoy mag'biratdegan Demek bunun ruhi məqsəd. Ramazanın ki məqsədleri məqsəddir. Bu sebepten Müslümanlar roz tutka ne müçü roz tutemiz? Roz tutuştan işte, məqsəd nişallar ne mi? Biz bu ayda kandağ neticilere girişeyleyimiz deyilgan bu meselelerini çünüş lazım. Bu Ramazan ayda insan ya ki Müslüman tamakını az yap başkalarının aldığı xəvəl köp bir ayın.

İradənin təvləb çıxdığı, əxlaq nuru saldığı bu ay hələ ham örfadə səbəbidən, ya şəkilvazlıq səbəbidən, ya saxtı dindarlıq səbəbidən xədar içə töməkdi. Bu səbəbdən Peyğəmbərimiz bizə şəkilvazlıqdan, ya passiv, naçar adətlərdən ağahlandırıb: "Rubbə saimin leysələu min siyam illəl jūd". Birbirlik adamlar rozu tutdu. ro'za tutgan bilan buni ro'zasin ocharchilikdan boshqa hech qanday natija yo'q o'zini och qo'ygan o'zini ussiz qolgan boshqa natijaga ishonmaydi bir birlik bulik odamlara kechii qiyom tutusinmi tarovi namozi o'qisimi qatardi boldi bo'ldiki ammo uning natijaga kelishmaydi. bu nimadan maqsad birodarlar ro'za tutsa o'zini och qo'yish ussiz qilishdan boshqa natijaga kelishmaydi dei Kichir qiyamni tutsimi tarovut tutsimi uxlamaslikdan boshqa natijaga kelishmaydi dedi bu nidan kelib chiqdi bu ramzonni ruhini tushunmaganlik ramazonnin maqsadlarini bilmaganlik ramzonnin ruhoniytiga amal qilmaganlik buni ibodat deb qaramag'anlik buni bir fazilat deb qaramag'anlik bu odam pokizlandihan bir oy deb qaramag'anlikdan kelib chiqdi shaklbozlikdan kelib chiqmoqda yosolmaliqdan kelib chiqmoqda sun'iy dindondorlikdan kelib chiqmoqda bu ahvol xator payg'ambarimizni ro'z bkobk maqsad hozil olmasa, ramzondan maqsad nishonlar roolmay qolib qolsa aolibao'an shuning uchun bu ro'za munosibti bilan ramzondan iborat bu ulug' oyda bir bo'lak passib ishlardan qutulishimiz ng yaxshi bir fursat ramzanniki passib ahvollar yoki yani passiq nachar odatlar qaysilar bularga bir birlab bir qancha nuqta to'xtalib o'timiz birinchi ramzondan foydalanmaslik yoki yani ramazonda o'zini o'zgartirmaslik ijobiy holatga qarab monmaslik iymoni pos bo'lgan bo'lsa allo iymon kilinmaslik ruhsiz tushkin ummitsiz bo'lgan bo'sa irodaga ummitvor axloqi suhanchilik gapda o'shash boshqalarni yaratmaslik yoki yani boshqalarni ko'zgilmaslik deganga o'xshash o'zini cho'ng tutish ya bilarman deganga o'xshash bu xil illat bo'lgan bo'lsa bunada tozalanmaslik mana bu nachor illat ba'zi kishilar hammahammasalbat musulmonlarning ba'zi kishilar ramzan qandoq kelgan bo'lsa shunday chiqib ketadi suv hiqmaganda chiqib ketadi o'zidigi possib odatlar nochor odatlarni o'zgartmaydi uni so'zi nochar odatlar bor

Yani yanshunalam ramzanniki passib nochor odatlarnin birisi bizniki uyg'onish mezgili qisqa bo'lish ya'ni ramzanni uyg'unemiz ramazanni ruhimizni oyg'itmiz ramazan chiqib ketgandeiam yana aslo oldimizga qaytib olimiz bizniki uyg'onishvaq ramazondi keyin o'n bir oydmiramy boshqalarga aziyat bimaslikda boshqalargi dushmanlar qilmaslikda boshqalar cho qilmaslikda boshqalar dushmanlar qilmaslikda boshqalar kamqosoq bo'lishda boshqalar auvchan bo'lishdan iborat bu ishlarda o'zimizni o'zgartiarmasligimiz tə. yoki alloh bilan bo'lgan aloqamizda ramzanni yaxshi bo'lab ramzannkin chekinishi yoki ramazanda Halal haromga diqqat qilib ramzandan boshqa vaqtlarda halal harom diqqat qilomasligimiz mana bu ag'ir Ramızan xatolik bizda qisqa vaqt bo'lib buni yil bo'yi davomii bu nochar bir odat nochar bir vaziyat afsuski bu ramzon oyi biznin uyg'onishimiz uchun bizning gullanishimiz uchun biznin o'zimizni o'zgartirishimiz uchun eng yaxshi bir fursat shuning uchun qaysi bir qarindoshimiz bir illat bo'lgan bo'lsa bu illatni bu fursatdan foydalanib tashlashga urinish lozim mayli so'zga munosabatlik bo'lsin yo ish harakatga munosabat bo'lsin yoki istilo munosbatli bo'lib qolsin yoki siyosiy ko'z qarash munosbat bo'lsin o'zgarish lozim islomdan ko'z qarash zid bo'lgan palsafalar islomdankei nazr zid bo'lgan idealar oshquliq yoki pao'xshash bu xil nochor odatlarni ramzonni muqaddim qiygan ramzonni asos qilgan holatda bunii o'zgartirish lazım. buning uchun ramzondin maqsadlardan g'obil qolmaydi gunoh masiyatga odatlinib qolmaydi chunki inson ramznnin maqsadlaridan g'ofil qolib qolsa gunoy masiyatlarga odatlanib qolib qolsa g'aflat kuchib qoladi ramzono fursatlar kas uni g'animat bilmaydigan holat shakllanib qoldi ikkinchi masala ramzonnik nochor odatlarnin birisi ramzonnin ahkomlarini va ta'limotlarini yo ko'rsatmalarini bilmaslik musulmoni musulmon 30 yosh kergan 40 yosh kergan 50 yaş kelgen musulman. Ama İslam'ın erkalları da karalgan, İslam'ın asası da karalgan, bu Ramazan'ın ahkamları bilmesinlik, bu kan da musulman da açılık. Bir adı va var mı, saklık var mı, bunu bir karab çıkış lazım. Bu İslam'ın erkalarını bilmese, asaslarını bilmese, uğlanı bilmese, bu kan da musulman olur. Şu bir adı Ramazan'dan ibaret bu fırsat Ramazan'ın ahkamları bilmesinlik ve onun bir iş qurulmasılıq Onda kandak edep ahlakla var, Ramazan'da kandak peziletle var, kandak savapla var bunu bilmezlik. Ve Ramazan'da kan işlerini buzurdu kalakını bunu bilmezlik. Bu mu? Pasip iş, Ramazan'daki naçar adet Naçar, naçar adet. Bu, muz, purset, bu, muz, purset, bu. bu mu? Pürset var mı? Pürset var. Bu olay mı? Bu yıl pürset yaman kağıt. Öğüdü turuş pürsü var, kitap okuş pürsü var, ügünüş pürsü var, soğuruş pürsü var. Müslüman Ramazan ayı mi? kayıslarını kılış lazım, kayıs işlerini saklanış lazım. Bunu bilmeye kapkasa, hata işlere, hata adetlere aynen devamlı şey verdi. Bu mu en nacar adetlerine kibiriz. Üçüncü pasif adet, uğurlu kuramıza dey. Takvalık ya yani da samimi musulmandaşlık ruhini yeri sonmazdık. Güzel ahlaklarını özleştirişke ehmiyet vermezdik. Ману бом, аң чоң паспишланын бирс. Кэріндашы хорлок, бикаталеплик, ях куру гепсетиш, Бо рамзанның рухигу үйгон кәммэй. Ях ислам рамзандын ібарат ішга шумахчоған Тақвалық рухигу үйгон кәммэй. Бо рамзан, нечваныз біз көнэп қаған, Бо рамзан үйгон көнэп үйгон xato odatlarni ovoz o'zgartir g'o'riliqnig ovoz tugatdi bikor taab ovoz tugadi gap satida quruq gap sotia ish voz tugadi olloqa dedi. fazilat etildi ruhaniyton yuksaldid demak bizda ramazon kasm bu pos illatlarning davomlanishi o'zimizni isloq qila olmaslig'imiz bu nimani ko'rsin Ramazonning, Ramazonning maqsadlarini his qilolmasligimiz Ramzanın məqsədlərini düşünənməgənlikimizi göz. Ramzanın məqsədli rəyi kimi Ramzanı ürf-adətə aylandırub qoyğanlıq, şəkilvazlıq aylandırub qoyğanlıq nə gözüstür qardaşlar. Tərziz rozu demək, ya rozu şibək qorunluq nı göstərmək, ümümsizliknı göstərməyir, iradsizliknı göstərməyir, quruq gəps etməyi göstərməyir, işhərkat qilishnı, axlaqnı ruslaşnı, təxummü canlanışnı, təxummü mən tağdak cəsarətə eq buluşnı gözüstür. Ramazan dık 4-cü salbi illət başqılar əziyyət verişdən özünü qədil qılmaz. Ramazan da yanan davamlışıb atqan passiv naçar adətlərindən birisi başqılar azab veriş ahvalının davamıdır. Ya yani söz orqalıq davamıdır, söz orqalıq əziyyət verilir. Yaxud yani isharə ilə orqalıq əziyyət ver. Yəni müsəlmanların zinlı hərəkət qıl Ya ki hain satkullakın devamlaştırdı. Ya ki milletin parçalaşın devamlaştırdı. Ya ki milletin birleşişine düşmeli kalırdı. Ya ki aşkın fikri olan milletin Ya ki pasif fikri olan Müslümanların hata yolu başlayın. Bunun hemimiz pasif işlerimiz pasif işler. Demek ki başkaları eziyet verdiğin, İslam ve Müslümanlar ziyan keltirdiğin işlerimiz özümüz kontrol edilmeye kalırsak, bu rozimiz ehmiyetsiz oğlan olur. chunki payg'ambar alayhissalom bu to'g'risida bih kim yolg'on gaplar quruq gaplar ahamiyatsiz gaplar poydsiz gaplar va soxtipazlik qo'ymi chiliq deganga o'xshash bu xil nochor illatlar toshlimisa ramazanni o'zgartiramasa buniga amal qilayotgan bo'lsa buni o'zini kontrol qilib parlma qolib qolsa ya'ni jozsu bola tsshn bo'lib s tshlamasa sotqin bo'lib sotqinli tashlamasa g'ayvat suhan o'au thmay qolib qolsa bu odamniki tamoq yemay bir narsa ichmay ro'za tutnbundaq ibodat qubgemas alloh qubul qilmaydi bu ibodatni qarab qoil biz ramzan ayryatimiz muojratn Şarık Türkistanlıklarına havalı karab bakın. Ehmiyetsiz uyar bir açı kıvatkan pitni basatlığa karab bakay. Ramzan'ın ruhuna da cemiyetki iştimai ahvallarına Biz şu pitni basatlığa hessi koşu utamdık, koşma utamdık. Bunu o ilişimiz lazım. Ramzan'daki beşinci pasif illet kişide istikamet tutamazsın.

istiqomat yo'q to'g'ri yo'l yo'q nima ish qldesa kechada uxlamasdik ya'ni uxlamasa bu ibodat bilan bo'lgan bo'lsa yaxshi edi bir narsa uygunish o'qish bilan bo'lgan bo'lsa yaxshi edi lekin o'yan, vaqt o'tkazish foyzsiz ishlar bilan mashg'ul bo'lish Bugun tahniini taraqqi qilishi tashviqat vositalarining taraqqi qilishi bilan bo'lami ramzon aylarida qismliq filmlar, zanjirsimon filmlar ya ko'ngil filmlar degan o'xshash bu xil ahvollar ramzonni ruhaniy tak ta'sir etkazmakdi Oilaning bir birisi bilan bo'lgan aloqasig'a daxl tarzda yetkazmadiy ota bilan bola o'zaro bir birisini tarbiyalash bir birisi egi bo'lish bir birisi ko'ngil bo'ishni o'rniga hammasi ya yo birsizr olgan yok birisi telefon o'ynagan yok birisi boshqa o'yin bilan bo'lgan bir necha ishlar chechilib ketadi

bu ama Ramazan'daki selbe, pasif aletlerinin ki misallardan birisi olup hesaplandı. Ramazan'daki pasif illetlerinin ki altın ise kosaklı toyuzuşu ehmiyet verir. Kosak kalan dümç. Kosak bek ehmiyet verip geç. Ramazan'a yıkaya gençlerde

ya'ni yemkimkn zayib boshqalar jiqroq yordam berdigan oy bo'lishda bakrak iste'molchili ib qolmoqda ba'zi ehtiyojivor odamlarga nisbatan taim bu oy yushukni ig'irlashbi sabab bo'lmoqd yem bu ay asli saxiylik qildi'an bir oy normal sharoit bo'lgan bo'lsa bu ilqida kisal bo'lmgan bo'lsa mehmonlarni chaqirish orqali yetim

chunki ramazonning maqsadi qo'soq ruhni to'yg'azdi ruhini, ruhini potladi bu deganlik yema ichma deganlik emas islomnin demani issob bo'lmasin normal holtindan oshiribotmadiudai xonimlar bis so'm qimmat davomli ularni vaqtini oshxonada o'tkazish nechion tamoqlarni o'tkazish orqali ularni san keraksiz qilaoma ularni hodiri Ramazonning ruhidan ularning ibodat qilinishi, ularning quron o'qishi ularning islomni tushunishi va boshqa kitoblarni o'qishiga san to'salgoonmade bu Ramazonning eng muhim ibodatlarini, eng muhim majburiyatlarni qilishga san to'salonmade ammo ayol nechi tamoq ish bilan ochqandan chiqaolmay qolasi uni romzinin u ramzonda erishmoqchi bo'lgan o'zi erishib ballarni yetkizmoqchi bo'lgan bu ruhaniyat qandaqula hosil bo'ldi qarindoshl shu buyoqda qo'saqtin bakrak ruhni to'g'iiishga ruhni gullantirishga ahamiyat beraylik ramazanni pos ahvollarni yertanchisi ko'p uxlash ramazon kunduz ko'p uxlash nadan kelib chiqdi kechi uxlamaganli kechi fursat vochogda tarovi namozdan keyin yo taajud namoz' keyin uxlamasliqdan kelib chiqdi ya'ni televizorni ol o yoki ahimiyatsiz narsalarni ko'rganlikdan kelib chiqib xuddi kunduza bir narsani yemisa ichmasa maqsad hosil bo'lgandek ramzandan maqsad xuddi budek san bir narsa yemisang ichmasang bo'ladi boshqa vazifangni kunduzi qildig'an boshqachahan qilmasan bo'ladi degandek otushunib qilish bu atbirhal ba'zin ko'p namozni oyog'iila o'tadigan namoz vaqtida ado qilmaydigan ahvollar mavjudmv u ydan chiqqanmigan bo'lsaqmi boshqa vaqtlarda ramzon kunduzlar qilgan var bor masalan dukkandarlar dukkon ochilg'an tijoratchilar tijoratchilik qildig'an navvoylar navvoyli qildig'an siyosatchilar siyosati shug'ullandigan mana bu xil har xil vazifalarni oda qiladigan ijro qildigan bu mas'uliyat boiz agar biz kündüz köp uxlab qolib bu mas'uliyatni qachon ado qilamiz bizning kundalik davom buni qachon ada soinib qoldi di ammo sirt iqaman vaqtida sir hiqqam'an vaqtida foydalanib u quronni tugatdiya tuisga iab bir qoncha kitobni islomni tushandia bir naqoncha kitob tukishni niyat qilық bo'sh vaqtimiz chiqqan bo'lsa Cık vaktlerimiz menisiz, ehmiyetsiz öttü demek kardeşlerim. Şimdi bizden vaktimiz, öyle solunup kalan bu vaktimiz, ibadetsiz ölse, ya Kur'an tilaveti bulmayı ölse, ya kitap okumayı ölse, ya Kur'an bilen buğan alakamızı yaşayanmaya kalıp kalsak, ya yani Allah bilen buğan alakamızı yaşayanmaya kalıp kalsak, ya yani özümüzünü özgür terakki koduranmaya kalıp kalsak, bunu ecrini kemeği tutun. ramazonning e e ajirini Bu qarindoshlar ramazon mi? qur'on ayi demak bu ramazondan qur'on o'qimaslik qur'on o'ganmaslik qur'on yodlamaslik tai gunohning ustiga gunohni qo'shi ramazon ayti e o'lsa o'qiyomagan bo'lsangiz o'qishni o'ganng internetni osingiz har qoluni chiqib turib yodlamagan bo'lsangiz insof kelib 30 kunda ozroq bo'lsin bir yodla chunki musulmonning Ramazan'da Kur'an'a ehemmiyet vermesi ki Kur'an bir perva bu Müslüman fakat yaraşmak. Başka vakitlerde ticaret ölen, onun bulunan öteki hizmet ölen disi Ramazan'da mı yani öteki öteki bu günahını tek maşer ötü kardeşlerim. Ramazan'daki 8. pas adetle Ramazan kirib bir qancha kun o'tgandan keyinlan bo'shab ketish himmatdan bo'shab ketish ramazon qachon keladi deymiz o'tgan qadim so'zilganda to'rt ko'zimiz bilan kutamiz tai bir olsak deymiz ruhlanib olsak deymiz dushmanimiz qarshi energiya to'plab olsak deymiz ammo ramzon kirgandan keyin bir qancha kun himmatimiz yo'q Himmatimiz bo'shab ketgan masalan bu yilni hisob olmay boshqa yillarni misol olsak bir hafta ramazondan bir hafta keh tarovi masjid maid bir hafta o'tgandan keyinm odamlar bir birlab tushib qalishni boshlagan mana bu immassizlik irodanin tahian tsh tuaashib ketyotan bu ramazonnin beshiga qanday kirgan bo'lsa oxiri shunday davomlash balki ramzanin bashida oddiyroq kirgan bo'lsa oxiri o'rilib olozim bu oyni taqozzosi shui sunnatga uyg'un bo'lgani taimma ramzannin oxirigacha bu sunnatni o'zluksiz taraqqiy qildirishdi chunki oxiridi qadrig kechisi bor bu qadrga kesish birii kla bo'lmaydi oxir o'n kundan birisida dedi o'n kundan birisiga erishish uchun o'n kun to'xtamay o'zluksiz ibodat qilish lozim ramzondan beshinikidan tahmi himmatni oshirib ibodat qilish lozim laylatumana shu sababdan payg'ambar alayhissalom ramzondin oxiri kelgan choda jiddiy holatga o'tadi dedi ibodatda harbiy holatga o'tadi dedi payg'ambar alayhissалаm boshqa уаqtda qарғan vaqtida ramazandi bak ibodat qiladi bo'lad bu ramzanni oxiri 10 kun kelgan vaqtida harbiy holatnikidek mumil qiladi dedi ammo biz ramzanni aida haptida ahamiyat berib oxiri kelgancha jigim yetti biz beriіb qo'ysақ bo'ldi qадірі кісі duа qilib jigim jigim білді білмейді biz Şu an Ramazan'dan Başka kanda irad kirgen bulsak bunu ağır davamlaşır. Boş kirgen bulsak teraki kıldırayım. Cansız kir kir kirgen bulsak bunu callandırayım. Biz ki enerjiye lazım dağıtıyoruz. İradı lazım dağıtıyoruz. Mesuliyetimiz ağır. Bizden o devletimiz yok. Vatanımız yok. Tatkızı koydum. Biz bu mesuliyetin ödülü çıkışı için biz ki enerjiye lazım. İman enerjisi lazım. ahlak enerjisi lazım. Kımmet karaş enerjisi lazım. Vuramızdan ayda mı bu yad, bu energiyen alamayı çıkıp kalıp kalsak? Ona kalımız, buna kalımız da genemez. Canlı toktamaya karışmam ki. Allah'a ulan bu olan alakımız doğru bulmaydı İslam'ın görsetimiz boyunca doğru yolda, otaral ot yolda mevap çıkınmaydı ki. Allah'ın musiret bir işe vakt uzaklaşıp gitti karındaşlar. Ramazan'daki pasif adetlerinin 9.sı Емік шымек, як дастықан, сәлін дастықан қойылған тамақларын сүртіні тор арқылық, WhatsApp арқылық, яке башқы бір вас арқылық тақытыш, бұмын пасып ішіләні кіберіз. Рамзанды интернет арқылық, як қайсы бір вас арқылық, емік шымекларын сүртін тақытыш, бұ Рамзанның руханиетіге, Рамзанның әқлақы тәсір еткізді. Жүріп, юқыр дегенімізді, Рамзанның мәқсәтлерінің бірісі tamakını azaytış ve başkalarına tamak verişti. Yani başkalarına aldık, haberiz köpeç bu Ramazan anlamak istedi. Ama biz Ramazan'da her türlü naz-ı nimetler sürat gelip tağ katkılıp dursak, bu pekirleniş. Ben mandak kraldım deyip çoğunçılık kılıç duyguluz gelip Enin yani kendinin bu nimetki erişenmegen, ya ki turmuşu aran öte avatkan karındaşlarının ki his duyguluzuğa, ya yani besim kılıç, ya yani da ulanın his duyguluzuğa, eziyet bir iş ehval körüldü. Bu günah mı olsa günah. Ramazan'daki pasip yani adetlerden birisi e, zakatını fakat Ramazan'a belgelep koyar. Elbette Ramazan yaş, ayıda bir başka bir karıgan çağda yakışımız yakış. Sabahını köp Ama orlık çalık yapıp kalan ayla onu unutup kalış bir yet gözüksün. Mesela

to'liq bu to'liqbunuqanirbuyda askarisi to'g'ri topdi demak bu yerda o'n turlik masalan otirib qo'ydik ramzondagi passiv nochor odatlardi endi undan boshqa boshqabu axloqimizning rusalmasligi axloqimizniki o'zgarmaslikdan iborat bu nochor odat haqida ayrim tafsili to'xtalimiz bugun bu qadar yetarlik Allah təala həmimizin Ramazanının ruhaniyetini özləştirdiyini, məqsədlərini əməliyyələşdirdiyini və gözəl axlaq yitildiyini 싶əson və salamun aleykum və rəhmətullah və bərəkət